السلام علیکم دوستان، سلام بلا یارم جان کمال مالا بزه اون چه درس بگیرم این فکرده خدا یاق لیلر نوازه این خوزور یه سوزور عمومی آگنده بو سنفه عدلش هم قصد سببه را به حیوان که بگیرم بزه انا آدلوچه حابوه آسود جانشه آدلوچ جره لرم لرم السلام علیکم دوستان، سلام بلا یارم جان کمال مالا بزه اون چه درس بگیرم هم یه فکرده خر گل بز ویدیو هایمز بر باقان صفت ناشرشی حرکت خلمزه سس خم اوزیزه بلم درجه ایزه شو ویدیو درس آرقلی بیالوگی دیگه بلم درجه ایزه یا که صلاحیت ایزه بر پاقنه یک ساعت رسیز دیگه هم میتنم درس که اوچه بلم اینگه موضوعیمز با توفیل که بس حاضرده ساده حیوالر تپنه خویدهگی سنفلر بار لگه نبل بالی ساده حیوالر تپه ساده حیوالر تپه اوز نبت تپ سنفلگی بولینگنه دی توت ده سنف موجود بوله ساخته یاق لیلر خچن لیلر انفزور لیلر و سپار لیلر حسابلنه دی uchinchi sinfda infuzoriylar bilan tanishamiz. Infuzoriylarni asosan biz tipik vakili tufelka misolida o'rganamiz. Infuzoriya so'zi umumiy olganda bu sinfni atalishi ham qiziq, sababi dastlab bu sinf vakillarini pichan yetmasidan aniqlangan. Shu sababli lotincha so'zlarni jamlamiz, ya'ni lotinchadagi pichan yetmasi ma'nosini anglatuvchi termin orqali shu sinf vakili shu sinfni nomi berilgan, ya'ni infuzoriya deb. Nega bu taraflarni tushuntirishga harakat qildim? Infuzoriya so'zining ma'nosi pichan yetmas hayvonlari degan ma'noni anglatadi. Bunga asosiy sabab dastlab pichan yetmasdan aniqlangan bu sinf vakillari. Shuning uchun infuzoriyaliklar sinfi deb ataladi. Infuzoriyalar sinfini mana sehrli dosyaga e'tibor beramiz. Mana bu rasmdagi hayvonimiz tufelka bilan o'rganamiz. Tufelka asosan yashash joyi haqida o'tib ketamiz. Yashashi va tuzilishi, harakatlanishi. Yashash muhiti bu juda ko'p o'simlik qoldiqlari tarqalgan suv havzalarida yashaydi. Oyoqning tak charmiga o'xshaganligi uchun tufelka deb ataladi va u 0,1-0,3 mm, santimetr yoki nanometr emas. 0,1 va 0,3 mm hajmga ega bo'lgan hayvon hisoblanadi va bu hayvonimiz to'mtoq tomoni bilan harakatlanadi. Harakatlanishi kipriklari yordam beradi. Ana bu oyoq oyoq kiyimimiz kengaygan men tarafda joylangani bu oldingi tarafa, u taraf esa orqa tarafi hisoblanadi. Tufelkamizni qismlarini ko'ramiz. Keyin oziqlanishi, nafas olishi, ko'payish bilan tanishamiz. Tufelkani demak, birinchi raqamdagisi bu qobiq. Tanasi yuzasi ikki kipriklar bilan qoplangan. Undan keyingi joylashgan qism og'iz, uchinchi raqamda. To'rtinchisi hazm vakuolasi. Beshinchisi qisqaruvchi vakuola. E'tibor bering, qisqaruvchi vakuola ikkita boshchasi bo'ladi, 1-2. 6-chi raqamda esa siz yaxshilab e'tibor bering, 6-chi raqamda chiqaruv teshigi. Eslab qoling, chiqaruv teshigi bilan og'zini adashtirib yubormang. 7-chisi katta yadro lovyasimon. 8-chisi kichik yadro. 9-chisi shakllanayotgan hazm vakuolasi. Ko'pchilik shuni adashtiradi. Qamrab olayotgan oziq deydi va hazm vakuolasi deydi. Mantiqan hazm vakuolasi deyish to'g'ri, lekin shakllanayotgan hazm vakuolasi degan javob olishingiz tufelka imtihon savollaridagi PISA testlarida siz 9-chi raqamni ko'rsatilgan qismini yoki 9-chi raqamni ko'rsatilgan bo'ladi yoki shu qismga e'tibor qaratilgan bo'ladi, shu qismni toping deganda siz shakllanayotgan hazm vakuolasi deb olishingiz kerak va 10-chisida bu tanasi qobig'i ostida joylashgan otiluvchi hujayralar. Dem adashmasam 2024 yilgi DTM variantlarida tufelkaning otiluvchi hujayralari qayerda joylashgan degan savol berilgan. Ana shunga savolga javob qobig'ining ostida va 10-chi raqamda berib ketilgan bu. Demak, tufelkaning umumiy xususiyati shular va tufelka qanday oziqlanadi? Birinchi oziqlanishi. Tufelka o'simlik qoldiqlari juda ko'p bo'lgan suv havzalari tarqalishiga asosiy sabab o'simlik qoldiqlarini oziqlanuvchilar bular bakteriyalar hisoblanadi. Bakteriyalar reduksentlar. Tufelka ana shu bakteriyalar bilan suvda tarqalgan bakteriyalar bilan oziqlanadi. Demak, tufelkaning ozuqasi bu bakteriya. Bakteriyalar kipriklar harakati tufayli og'iz bo'shlig'idan halqumga o'tadi. Halqum uchida 9-chi raqamni ko'rib turganingizda hazm vakuolasi orqali hazm vakuolasi shakllanadi va uni qamrab oladi. Sitoplazmaga o'tadi. Sitoplazmada kipriklar harakati tufayli ichkariga kirgan suvdagi erigan kislorod yordamida va hazm vakuolasi faoliyati tufayli oziq moddalar, ya'ni shu bakteriyalar
oziq modda sifatida parchalab yuboriladi va natijada energiya hosil bo'ladi va hayotiy jarayoni sodir bo'ladi. Ana shu oziqlanish hisoblanadi. Demak, 3-raqamdagi og'iz orqali bakteriyalar kirdi, vakuol nima? Halqum. Raqamni berilmagan, og'izdan keyingi uchburchak shaklidagi halqum va halqumda uchida hazm vakuolasi bo'ladi, qomlab oladi va sitoplazmaga uzilib tushadi. Va uzilib tushgandan keyin endi kislorod yordamida va ana bu hazm vakuolasini faoliyati tufayli oziqqa parchalanadi yoki bakteriya iste'mol qilingan bo'ladi va bakteriya parchalanadi va natijada hayotiy jarayonlar uchun sarflanadi. Keyingisi nafas olishi va ayirish sistemasi. Tufelka umuman olganda infuzoriyalilar boshqa sinflardan farqliroq tanasida ikkita yadrosi mavjud. Sodda hayvonlarga nisbatan tufelkamizni nafas olishi o'sha kipriklar yordamida sitoplazma ichiga kirgan suvda erigan kislorod yordamida bo'ladi. Ayrishi esa, ya'ni mana e'tibor bering, xuddi so'rg'ichlar yordamida hazm vakuolasiga ulangan, bu yoqda sitoplazmaga ulangan holatda turibdi. Qisqaruvchi vakuol mana 5-inchisi va keyingisi. Mana bu ayrish tizimasi vazifasini, ya'ni ayrish organoid hisoblangan qisqaruvchi vakuola tanasini orqa va oldinga yoki oldinga va orqa tomonida, ya'ni oldingi va keyingi tomonida desak ham bo'ladi. Oldingi va keyingi tomonida joylashib, keraksiz mahsulotlarni tashqariga chiqarib yuboradi. Demak, kipriklar harakat tufayli ichkariga suvda erigan kislorod kirishi va undan nafas olishi tufelkada. Bu nafas olish jarayoni bo'ladigan bo'lsa, uning ayrishi esa o'sha hazm vakuolasi ulanib turgan 5-raqamdagi qisqaruvchi vakuol va undan keyinda joylashgan qisqaruvchi vakuol orqali o'sha keraksiz mahsulotlar, ya'ni kislorodni berib karbonat angidrid olish jarayonidagi karbonat angidrid tashqariga chiqarib yuborish va undan keyin esa oziqa moddalar, ya'ni bakteriyalarni iste'mol qiladi tufelka. Ana shu iste'mol qilingan bakteriyalarni keraksiz ulardan hosil bo'lgan, ya'ni iste'mol qilib qolganidan undan hosil bo'lgan keraksiz mahsulotlarni tashqariga chiqarib yuboradi. Shu bilan nafas olishi va ayrishi ham amalga oshadi. Ko'payishda asosan tufelka yadrosi kattalashadi, yadro qobig'i yemiriladi va tanasi cho'zila boshlaydi va natijada yadro ikki tomonga taqsimlanadi. Ikki tomonga taqsimlanayotganda ikkita, ya'ni oldingi va keyingi tomonni ingichkalash natijasi ikkita edi. Mana 5-raqamdagi qisqaruvchi vakuolamiz ikkiga ajraladi. Afsuski tufelkani rasmini ko'payish berib ketmagan. Ikkiga o'tadida yangi, ya'ni cho'ziladi, ikkiga yadro taqsimlanadi va bo'ldi, ikkiga ajraladi va natijada ikkita yangi tufelka yoki yangi infuzoriya hosil qiladi. Ana shu har bir tufelka yosh tufelkani e'tibor beradigan bo'lsangiz, har bittasi bittadan qisqaruvchi vakuola bor. Ertaga tezda tushunish mumkin. Dastlabki yosh endi bo'linishdan hosil bo'lgan tufelkada nechta qisqaruvchi vakuola bo'ladi? Bitta. Ikkinchisi esa keyinchalik shakllantirib olinadi. Va qolaversa biz bilamiz, amyoba osh tuzi ta'sir etishimiz yoki yashil egininiga ham tuz ta'sir ettirsak, ular yumaloqlanib, sistani hosil qiladi. Bizani bu tufelkamiz sal boshqacharoq ta'sirlanish xususiyatiga ega tufelka. Ana bu 10-raqamda turgan otiluvchi huzarlar, ya'ni sezuvchi tukda tegib unga yirtqich hayvonlar yoki biror-bir hayvonlar tegib ketadigan bo'lsa, ana u otiluvchi qobig'i ostida joylashgan otiluvchi hujayralari bilan yirtqich hayvonlarni ba'zida cho'zishtirib ham yuborib o'zini himoya qiladi. Shu bilan tufelkamizni asosiy qismlari quyidagilar bo'ldi. Demak, yashash muhitini bildik, oziqlanishini bildik, nafas olishi, ayrishi va ko'payish haqida. Qolaversa, oxirisida tana ta'sirlanishi bilan ham tanishdik. Do'stlar, nima ham derdik? 4-videodarsda ko'rishguncha.